Dostlar, tanishinglar, avtomobil BYD kompaniyasidan yana bir crossover, gibrid avtomobil BYD Song Pro Champion Edition. Elektropaket, o'z o'rnida chiroyli spoiler. Narxi arzon. Do'stlar, ushbu avtomobil boshida aytganimizdek gibrid va ushbu avtomobilda benzin motorimiz bor va elektromotorimiz bor. Elektromotorimiz 145 kilovatt quvvatga ega, kuchga ega. Benzin motorimiz 81 kilovatt soat quvvatga ega. Newton metr, ya'ni qo'zg'alishini aytadigan bo'lsam, 135 newton metr benzin, 325 newton metr elektromotorimiz avtomobilni razgoni, ya'ni qo'zg'alishiga yordam beradigan ko'rsatkichlar, pokazatellar. Endi ushbu avtomobil 100 km soat tezlikka chiqishi uchun bir marta gazni bosib qo'yib yuborganingizda, bor yo'g'i 8.1 sekundni vaqtni tashkil qiladi. Avtomobilimizning motor rasxoti 100 kilometrga agar gibrid, ya'ni benzin motorini yoqib harakatlangan taqdiringizda 4.4 litr rasxot qiladi. Eng yuqori tezligi esa 170 kilometr soat tezlikka chiqa oladi va avtomobilda bitta elektrodvigatel o'rnatilgan, ya'ni old oysta va avtomashina faqat oldi tortadi. 19-lik diska balonlarni ko'rishingiz mumkin. Avtomobilni yonidan qaraydigan bo'lsangiz, bundan avvalgi BYD Song Plus va BYD Song Champion avtomobillarini razmeri bilan deyarli bir xil, stili bilan deyarli bir xil, ya'ni opsiyalardan beskluchoy dostup, NFC, slepoy zona avtomobil va cruise control, adaptivni cruise control, parasa udirjaniya, stoplarni o'qiydigan, stopchilarni va avtomashina deyarli bundan oldingi platforma bilan bir xil, faqat bu avtomobilda razmeri, ko'rinishi jihatidan o'zgarishi farqi bitta narsada. Shu yerda aytib ketaman, videoni boshida bu avtomobilning shassisi Chem BYD Song Plus Song Championlarga nisbatan yangi shassi va bu avtomobilning shassisi, ya'ni avtomobilning xadovoy qismlarini boshqaruvi nisbatan ulutchini, ya'ni yangi texnologiya, ya'ni bir pog'ona tepada va bu avtomobil ularga nisbatan yaxshiroq boshqaruvga ega deb bizga tanishtirdi avtomashina. Xudo xohlasa ko'ramiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin avtomobilning orqa qismi. Orqa qismida ham juda katta o'zgarish yo'q. Build your dream Song Pro, albatta avtomashina va DMI, ya'ni gibridligini sizlarga bildiruvchi. Elektropaket o'z o'rnida chiroyli spoiler, tomimiz panorama, dvorligimiz bor avtomashina va e'tibor beringlar, avtomobilning orqa ko'zining razmeri va stili bu avtomobilning oldi tunni yorituvchi ko'zi chiroqlarini stili va razmeri bilan pachti yaqin ekan, bir xil ekan, bir xil qilishga harakat qilishib ishlashdi va orqa bagajligimiz mana shu holatda, ya'ni sedanlar tik holatda shu yerga yuk yukladigan bo'lsangiz 500 litr sig'imga ega. Agar sedanlarni yotqizadigan bo'lsangiz, albatta 1000 litrdan oshib ketadi. Bitta kichkinagina spalni bir yosh oilaga joy bo'ladi. Va xudo xohlasa Song Pro avtomashinasi. Qo'shimchamiz 1.5 kilovatlik zaryadnik va avtomobilni o'z-o'zidan o'sha bu yerda 3.10 kilovatt tok chiqara oladigan, ya'ni avtomobilni yurgizib qo'yib, toqqa, dam olishga, sayrga, plyajga, tashmoriyga to'plab qo'yganda borganingizda mana shu qurilma bilan, mana shu bilan avtomashinani yurgizib qo'ygan holatingizda 3.3 kilovatt rasxotgacha bemalol ko'taradigan, yoqadigan kabel, kompressor, boshqa jihozlar qo'shimcha tortadigan stop va avtomashinani o'sha balonni teshilganda yamaydigan maxsus moslama. Ana endi elektropaketni endi yana bir bor ko'ring. Saloniga e'tibor bering va avtomashinani batafsil keng ma'lumot kerak bo'lsa, kommentariyaga savollaringiz bo'lsa yozib qoldiring va like bosib davom ettiring. Marhamat, avtomashinani eshik, dvernoy karta deymiz. O'zbekchasiga qanday bo'ladi? Orqani ochishimiz elektriski bu yerda. Kolonkamiz, kolonka kichkina pishalka, yumshoq koja, bo'yoqlarimiz stil,
qo'lingiz qo'yishga udobni elektroupravleniya orqani ko'ruvchi chiroqlarimiz va ambient podsvetka bilan jihozlangan. Qani bismillahir rahmonir rahim. Audio sistemani, radioni. Bu degani avtomobil hozir rus tilida bizga aytyapti va to'liq ma'lumotni beryapti. Xohlasangiz, buni o'zbek tiliga uje tayyor. Barcha Song Pro'lar uje o'zbek tilida tayyor. O'zbek tiliga o'zgartirib qo'yishingiz ham mumkin. Endi siz yana eng avvalambor suyang'ichimiz orqaga tashlaymiz. 1 2 palajina tepaga, pastga 4, oldiga, orqaga 6 va mana bu ya'ni avtomobilning tizzangizni oldi qismini boshqarish qismi bilan 8 xil bosqichda yo'nalishda elektropaket sedena. Va sedenamiz stilini ko'rishingiz mumkin. Song pluslar bilan pastki bir xil avtomashinani sedenasi, rulimiz juda chiroyli. Bu avtomashina, ya'ni Song Pro, Song Plus, Song Plus Champion pozitsiyalaridan yana bir plus jihati, bu avtomashinaning stili o'sha drakondikidan drakonga uyg'unlashtirib qilganmiz deyishdi va selektorni ko'rishingiz mumkin mana bunaqangi holatda. Drive, parking va stop start ruchkali tormoz bu. Elektrisiga albatta o'zi tormoz tortib, o'zi qo'yib yuboradigan parkingni bosqichini tortadi. Misol uchun demoqchiman. Bu yoqda climate control audio sistema, bu yoqda rejimlar. 3 xil rejim, ya'ni snow qor rejim bilan 4 xil rejimda yuradi har avtomashina. Bu yerda esa либо elektr, либо o'sha benzin bilan birga gibrid, ya'ni benzin dvigatelimiz yonadi va elektr energiyasi ishlab chiqaradi va 18 kilovatt soatlik batareykani ham zaryad qiladi, ham avtomobilga elektr energiyasini yetkazib beradi. Endi rulimiz, stilimiz, dizaynimiz bu yangicha dizayn, yangicha rang, qo'shimcha rang. Qo'shimcha rang. Endi stilimiz, rulimiz tepaga, pastga, wheel va blokni yaqinlashib uzoqlashadigan 4 xil yo'nalishda mexanik albatta avtomatik tarzda tungi chiroqlarni yoqishimiz va avtorejimimiz bormi? Avtorejimimiz bo'lishi kerak dvorniklarimizda. Undan tashqari bu yerda, mana bu yerda video registratorimiz bor albatta. Fleshkani pastdan o'rnatamiz. Bu yerda bespravodniy zaryadnik avtomashinada, bu yerda ochki uchun joy, ichi zamish va avtomashinaning patolog qismi polnisti qora. Panoramik tom qora, airbag avtomashinada 6 airbag bilan jihozlangan. 8.8 dyumlik ekran, bu yerda esa 15.6 dyumlik katta ekran. Bu ekranimiz BYD-ga xos, bu yerda esa sensorda hozir men tepani yopaman. Ko'rmayaptimi? Qanday? Ana endi ko'rinadi. Ko'rin. Mana bunday. Bu yerda esa shtorkani ham tortib qo'yishimiz mumkin. Juda ham uzun, juda ham keng, juda ham bemalol avtomashina ko'rishingiz mumkin. Endi bardachok yengil, bu yerda bar yengil sedenamiz, parfirovanniy perforatsiya qilingan kojamiz, bu yog'imiz yumshoq plastik, bu yerimiz qattiq plastik, qora patolog, bu yerda mana bunaqangi svetilnik bilan birga oppa ko'rishingiz mumkin. Uzaymas ekan-u, zato quyoshdan himoya bor. Yana nima kerak sizga? Hozircha shu do'stlar. Mana do'stlar, orqa ko'rinishni qaranglar, kengligini qaranglar, imkoniyatni qaranglar, sharoitni qaranglar. Nima kerak sizga? Svetilnik sensor, ushlagichimiz, ilgagimiz, koja, cho'ntagimiz, bemalol, MacBook'ni Air sanadi, kichkinasi, lekin planshet sanadi. Qotin o'zi qismaydi. Telefonlar bemalol bu yerdan issiq sovuq qaydashimiz, BYD design, ya'ni BYD design. Yozuvimiz ikkita zaryadnik. Telefon uchun bu yerga telefonni qo'yib, bu yerga zaryadka qo'yamiz. Mana bu yerda ham telefon uchun joyimiz bor ekan. Bir maketdan ikkita telefon sig'adi. Undan tashqari oyog'imizda ega bu yerda abduz isitish va sovutish tizimlari bor. Elektrisiga polnishdi avtomashina. Yonlardan ham, bak o'ylardan ham airbaglarni ko'rishimiz mumkin. Avtomashina ha, shu yerda bir aytib o'tay sizlarga. Do'stlar, ikki xil komplektatsiyada bo'ladi bu. 110 km yuradi, ya'ni 18 kilovatt soatlik batareyk yo'ngistga ega avtomobilda o'tiribmiz, ya'ni bu ikkinchi komplektatsiyasi. Birinchi komplektatsiyasida 15 kilovatt soatlik batareyk yo'ngistga ega bo'ladi va u 71 km atrofida yuradi, xudo xohlasa. Endi eng asosiysi yana bir narsa, men videoning o'rtasida sizlarga aytgan edim, shu BYD Song Plus bor, BYD Song Champion bor yoki BYD Song Pro bor. Qaysi birini olish kerak? Do'stlar, bularning ichida eng arzoni BYD Song Pro bo'lyapti.
BYD Song Pro aynan mana shu BYD Song Plus dan BYD Song Champion dan eng arzoni va bozorni xudo xohlasa segmentni xudo xohlasa ichida eng zo'ri shu bo'ladi. Sababi katta, keng, polnorazmerni как Jeep, как Song Plus Song Pro larga yaqin avtomashina, sedinasi, stili, dizayni, texnologiyasi, ishlashi avtomashinani hamma narsasi. Lekin shu bilan birga narxi arzon. Agar bilmadim men narxini, xudo xohlasa bugun kechqurun, bugun mana 16 aprel sanasi 2024 yil, bugun kechqurun narxini aytamiz deyishdi va prezentatsiyasiga boramiz. Hozir biz tezdirav keldik. Tezdirav qildik, avtomashinaning tezdiravini Instagram ijtimoiy tarmog'imizga yuklab qo'ydik. O'tib, iltimos sizlardan obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Sizlarga men 100 dollarlik xizmat qilib beraman. Xudo xohlasa, bilasizlar. Xudo xohlasa. Keyin va bu avtomashinani hozir biz kechqurun taqdimotida narxini eshitamiz. Xudo xohlasa taqdimot vaqtida men harakat qilaman sizlar uchun jonli efir qilishga va Instagramda va YouTube ijtimoiy tarmoqlarimizda ikkalasida ham jonli efir qilishga harakat qilaman. Qo'limdan kelganicha. Sedinlarimiz juda ham katta, Isofix ya'ni detskiy sedinlarimiz bor. Bu yerda mana podstakanligimiz bor, mana bunaqangi va bu yerda yana bir narsani e'tibor beringlar. Mana bunday qilib qo'lingizni orqaga tashlab, biron bir narsani olishingiz yoki qo'yishingiz ham mumkin. Bu yana ham bir qo'shimcha qulaylik. Bu narsani hamma ham aytib bermaydi. Boriga shukr. Bo'lsa kim ham olmaydi. Agar 25 ming atrofida bo'lsa, bozorni yorvoradi. Chunki hozir O'zbekistonga eng keragi gibrid bo'lmoq. Endi benzinga keladigan bo'lsak, avtomashina 92 va 95 benzin yoqadi. Ha, gibridlik uchun. Va sifatli benzin bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Sizlarning ham sifatli benzin qo'yinglar. Do'stlar, shunday qilib, biz qisqachagina obzorimizni sizlarga tanishtiruvimizni ko'rsatdik. Va test drive'ni Instagram va Instagram tarmog'idan olib, bu yerga ham qisqacha qilib, qo'shimcha ma'lumotlar o'rnida sizlarga taqdim qilib ko'rsatdik. Kanalga obuna bo'linglar, sizlardan iltimos. Va videoni oxirigacha iltimos qilaman. BYD Astana Motors ofitsialni dilerdan avtomobil olinglar. Men aytmayapman, shu boshqalardan olmanglar. Olinglar, hammadan olinglar. Xohlagan xohlasangiz borib Xitoyda o'zingiz olib keling. Ofitsialni dilerda, ofitsialni xizmat ko'rsatishda, ofitsialni garantiyada, ofitsialni shu yerni o'zida bitadigan narsada avtomobil sotib olishlarida men tarafdorman. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, o'zim ham olaman, niyat qilganman. Va sim kartani qo'yasiz, telefondan boshqarasiz, programmadan boshqarasiz. Barcha juda ko'p fishkalari va nuanslari bor. Ularni ham sizlarga aytib chiqaraman. Va BYD model liniyasining O'zbekistondagi ushbu yangi mahsulotini taqdim etamiz. Ladies and gentlemen, honorable guests and friends from media. We are excited to introduce a new member of the Song family, the brand new Song Pro. Генерального директора Astana Motors Дильшода Умарова. Теперь самое главное цены.
Автомобиль начинается от 321 миллиона 800 тысяч сумм. Комплектация и комфорт. 334 миллиона 400 тысяч сумм. Комплектация и флагшип. И топовая комплектация 359 миллионов 800 тысяч сумм. Это флагшип на 110 километров. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, bugun 16-aprel sanasi 20:00 da va'da qilingan avtomobilning narxini ham eshitdik. Bu yerda mana ko'rishimiz mumkin 321 million 800 ming so'm, 334 million 400 ming so'm, 359 million 800 ming so'mdan avtomobil biz kutgan 2 xil komplektatsiya emas, balki 3 xil komplektatsiyada, ya'ni birinchi va ikkinchi pozitsiyalari 15 kilovat soatlik batareyka bilan jihozlangan va 71 km zapas xoda bilan yuradi. Ya'ni yurishib, uchinchi pozitsiyamiz 110 km yuradi, 18 kilovat soatlik batareyka bilan jihozlangan avtomobil BYD Song Pro avtomobili. Tanishtirdik, ko'rsatdik, test drive avtomobilni sizlarga qisqacha ma'lumotini yetkazdik. Xudo xohlasa, bu avtomobilga to'lovni amalga oshirishingiz mumkin, sotib olishingiz mumkin. Nalichida bor deyishdi va mana bunaqangi chiroyli ekologik toza pechenyelar, ya'ni BYD Song Pro'ni kukusini tatib ko'ring degan pechenyelarni sovg'a qilishib, nima qilishdi, xudo xohlasa BYD Rohat avtosaloniga, bu 10-chisi, bundan tashqari yana 9-ta avtosalon bor, hammasiga tashrif buyurib, test drive'ga yozilib, avtomobilni sotib, to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Hammaga kattakon rahmat. Uzoqlashmaymiz. Sizlar bilan yana birozdan keyin ko'rishamiz. Keyingi videoda Instagramga o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar xursand bo'lardim. Sizlardan iltimos. Like bosishni unutmanglar. Keyingi videoda o'tkazib yubormaysizlar.